O'zbekiston Bosh prokuraturasi Gulnora Karimovaga qarshi yangi jinoyat ishlarini qo'zg'atdi. Imon Karimova buni siyosiy sirk deb atadi. Mavzu tafsilotlari bilan men Elmurod tanishtiraman. O'zbekiston Bosh prokuraturasi Gulnora Karimovaga nisbatan yana 3 holat bo'yicha jinoyat ishi qo'zg'atilgani haqida xabar qildi. Bosh prokuratura Gulnora Karimovani davlat mulkini talon-taroj qilish, O'zbekiston manfaatlariga zid bitimlar tuzish hamda o'zgalarning juda ko'p miqdordagi mulkini tovlamachilik yo'li bilan qo'lga kiritish holatlari yuzasidan jinoyat ishlari qo'zg'atgan. Aniqlanishicha, Gulnora Karimova bir guruh shaxslar bilan til biriktirgan holda Quvasoy sement va Bekobod sement hissadorlik jamiyatining davlatga tegishli bo'lgan aksiyalarini arzonlashtirilgan narxlarda sotib olgan, deyiladi Bosh prokuratura bayonotida. Rasmiy ma'lumotda bildirilishicha, Gulnora Karimova qayd etilgan aksiyalarni chet el tadbirkorlariga sotgan hamda ularning noqonuniy faoliyatiga rahnamolik qilib, respublika manfaatlariga juda ko'p miqdorda zarar yetkazgan. Bundan tashqari, Gulnora Karimova fuqarolar va turli kompaniya egalarini zo'rlik ishlatish bilan qo'rqitib, ularning mulkini o'ziga tegishli bo'lgan kompaniyalarga rasmiylashtirib berishga majbur qilgan. Ish bo'yicha haqiqatni aniqlashga to'sqinlik qilish holatlarining oldini olish maqsadida boshqa tafsilotlar oshkor qilinmaydi. Jinoyat ishlari bo'yicha tergov davom etmoqda, deb ma'lum qildi Bosh prokuratura. Gulnora Karimovaning qizi Imon Bosh prokuraturaning bu bayonotiga ijtimoiy tarmoqlardagi sahifa orqali javob qaytardi. U Gulnora Karimovaga nisbatan qo'zg'atilgan yangi jinoiy ishlarni siyosiy sirk deb atadi. Shvetsariya prokuraturasi bir necha marta O'zbekiston hukumati Gulnora Karimovaga bildirilayotgan ayblovlar va uning jazo muddatini hisoblash yuzasidan qonuniy savollarga javob bera olmayotganini ta'kidlagan. O'zbekiston hukumatining jamoatchilik fikrini manipulyatsiya qilish harakatlariga qaramay, Gulnora Karimova davlat mulkini talon-taroj qilishda ishtirok etmagani, faqat xorij kompaniyasidan pora olishda ayblanayotgani oydinlashganidan so'ng, O'zbekiston birdan o'ziga kerakli bo'lgan ayblovlar asosida yangi ishlarni qo'zg'atishga qaror qildi, deb yozdi Imon Karimova. Uning nuqtai nazaricha, O'zbekiston hukumati Gulnora Karimovani qamoqda iloji boricha ko'proq saqlab turishdan manfaatdordir. Hokimiyat va unga yaqin odamlar Gulnora Karimovani ozod etilishiga maksimal darajada to'siqlar qo'yishga harakat qilmoqda. Negaki ular o'zlarining noqonuniy harakatlari Gulnora Karimova xalqaro tergov jarayonida ko'rsatma beradigan bo'lsa, fosh etilishidan qo'rqmoqdalar, deb yozdi Imon Karimova. Karimova 1 avgust kuni ham Zangiota ayollar qamoqxonasida qamoq jazosini o'tayotgan Gulnora Karimova ustidan yana bir nolegal sud rejalashtirilmoqda, deb yozgandi. Biroq Imon Karimova onasiga nisbatan qanday ayblov ilgari surilayotgani haqida hech narsa demagan.